Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, O'zbekiston ahli. Toshkent viloyati Qibray tumani Bo'rotadan Sherzod akamning fermasidan обзор bo'lyapti. Odil akam o'zlari ham kelgan mana. Xo'p, bu yerda 50 bosh mol. Narxlari 23 million, 23 milliondan, 24 milliondan boshlanib 27 million so'mgacha bo'lgan narxlari. Bitta joyga to'xtatadigan odamga 24 million 500 ming so'mdan ketdi. 50 tasi bitta buqa bonus, eng kattasi. Dastavkalarimiz butun O'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz bor. Pastda nomerlar qoldiramiz, kelaverasizlar yurtdoshlar, aloqaga chiqinglar. Mana aka buqalarni qaranglar. O, joningdan, joning sog' bo'lgirlar. Mana aka buqalar orqalari, voy joning sog' bo'lgirlar. Syomka ketyapti, syomka. 23,5 milliondan ekan. 23,5 milliondan bitta joyga olgan odamga ikkita buqa bonus, ikkita. Bonuslari cho'tki. Bitta buqaga bonus deyapti. Bitta joyga to'xtat degan odamga hammasini 23 million 500 mingdan ketdi. Bitta buqa bonus mana semental. Ha, joning sog' bo'lgur. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Xohlasin bitta olsin, xohlasin 50 ta hammasini olsin. Pastda nomerlar qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.